navbatchilik qismi. Sergeli tumanida talonchilik jinoyati sodir etildi. Muqaddam sudlangan shaxs fuqaroni urib qo'ldan mobil telefonni olib qo'ydi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining ma'lum qilishicha jinoyatda gumonlanayotgan shaxs ushlangan va tergovga jalb qilingan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari fuqaroga tan jarohati yetkazib, mobil telefonni olib qo'ygan shaxsni qo'lga olishdi. Gap shundaki, 12-noyabr kuni 2002-yilda tug'ilgan Umid navbatchilik qismiga murojaat qilib, uni ishga yollash baholasida olib ketgan shaxs unga nisbatan kuch ishlatib, mobil telefonni olib qo'ygan haqida ma'lum qilgan. Navbatchilik qismidan olingan axborot asosida tezkor tergov guruh xodimlari tomonidan dastlabki surishtiruv ishlari olib borildi. Tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlarining aniqlashicha, mazkur jinoyatga 1992-yilda tug'ilgan muqaddam sudlangan Sherzod ismli shaxs qo'l urgan. Keyin bordi, keyin uyim bordi, dom bordi, dashaqa bordi, ish bordi. Shikab tushirib edi, 200 ming qilib beraman dedi. Mayli dedim, boraman, nima farqi bor dedim. Taksi bilan bordik, orqamdan urib telefonni tortib oldi. Men nima qilish bilmay qoldimda, gataydan keyin 5 minutlardan keyin chiqib turib, to'xtang dedim, o'zi yo'q ekan, o'zi qochib bo'lgan ekan. Ma'lumotlarga ko'ra, Sherzod jabrlanuvchidan telefonni olib qo'ygach, voqea joyidan yashirinadi. Mobil aloqani esa sotib, pullarni o'z ehtiyojiga sarflab yuboradi. Hozir qadiz yaqinlashayotganda telefoningni ko'rsam bo'ladimi deb so'radim. Aha. Ko'rsatdi menga telefonni berdi. Bu yerga kelganda, qadiz kelganda, qadiz kirdingiz. Tortib oldimni qo'lidan, o'zini itarib yubordimni, yo'q qo'yib ketdim. Mazkur holat yuzasidan Sherzodga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 166-moddasi 1-qismi talonchilik, ya'ni o'zganing mulkini ochiqdan-ochiq talon-toroj qilish yo'li bilan mulkni egallash bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari o'tkazilmoqda va Sherzodga nisbatan ehtiyot chorasi sifatida qamoq ehtiyot chorasi tanlangan. Hurmatli fuqarolar, mana shunday ko'ngilsiz holatga duch kelmaslik uchun tanimagan va bilmagan kimsalar gapiga ishonib, ular aytgan manzilga bormang. Qimmatli buyumlaringiz va o'zingizni asrang.